Kim Qarshi Mato obunachilari, mana mototsiklimizni Samarqandga klientlarga chiqardik. 200 kublik va yarim tonnalik mototsiklimiz. Narxlari 25 million so'mga chiqdi Samarqandga. Mana ko'rinishlari. Kuzov 2 metrga 1.40lik. Qo'shimchasi mana kaska или zapas balonlarni ham qo'shib hammasini berdik. Ba'zi bir joylarda kaska zapas balonlar berilmas ekan. Domkrat, balon ключ. Bizada bakka benzin solinmaydi, через баклажка qilib qilinadi. Endi har xil odam har xil xohlaydi. Mana domkrat, balon ключ, hamma narsasi bor. Ishonchli, sifatli mototsikllar. Mana yurishlari ham пробег 0 kilometr. Yurishlar, оборот lar. Поворот lar ishlashi. Fara. Дальний, ближний. Ventilyatorlar ishlaydi mana. Аварийка lar. Ishlashlari. Kimga shunaqa mototsikllar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi telefon nomerlarga telefonga chiqsangiz, 24 soat aloqadamiz. Hozir otish jarayonini ham qo'yaman. Undan keyin qolgan videolarni chiroyli qilib olamiz, xudo xolasa. Mana mototsiklimizga otib chiroyli qilib joylashtirdik. Xudo xolasa mana Samarqandga ketyapti mototsiklimiz. 25 million so'mga savdo bo'ldi. Manzilimiz Samarqanddan kelish, bu yog'i Qarshi 7 tomga ketish. Mana tarvuz da mototsikllarimiz mana bu yerda. Mototsikllar. Kimga shunaqa chiroyli mototsikllar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsalaringiz, chiroyli qilib beraveramiz. Mana Xunji 200lik, 200lik suvsiz, suvli 250 variantlari. Mana bu bitta insholi kabinali mototsikllarimiz ham bor. Narxlari arzon. Mana do'konimiz. Mana seli kabinali mototsikllarimiz ham bor. Как Damascha. Mana telefon nomerlarimiz. Mana shu ikkala nomer 24 soat aloqada. Mana shu mototsiklimiz ham 2,5 tonnagacha yuk ko'taradi. Motor kuchi 350 kublik. Kuzov 2.20 ga 1.40lik. Damascha. Pechka, konditsioner bo'lmasa ham ventilyator bor, или konditsioner, pechka bor. Qishki kunlarda ham juda issiqqina qulay mototsikllardan biri. Xudo xolasa mana ketyapti mototsiklimiz. Kimga mana bunaqa mototsikllardan kerak bo'lsa, bular ham keldi mototsikllarimiz. Xunji brendda tokli mototsikllar bir zaryad bilan 60 kilometr, 65 kilometr yo'l beradi. Va mana mayda mototsikllardan tokli mototsikllarimiz или bu mototsikllarimiz narxi 4 million 500 buniki. Bu mototsiklimiz 6 million so'm, velik sifat velikka o'xshab ketadi. Bir zaryad bilan 65 kilometr yuradi. Tezligi 25. Nomer, права talab qilinmaydigan mototsikllarimiz bular. Bu mototsikllarimiz narxi 7 million so'mdan. Tezligi 45 tezlikda va zaryad bilan 65 km, 70 km yurib beradi. Kelishi ham 26-yildagi. Mana bu yoqda yana benzinli mototsiklarimizdan ham bor. 200 kublik KP original yaxshi mototsikllardan Lifandiki.